Amir dacha qishki sezonga o'tdi. Donald Trampni o'zi ham golf o'ynashni yaxshi ko'radi, bilasizlar. Qaranglar, o'rtoqlar. Amir dachaga kelganman, qishki sezonga o'tdi Amir dachamiz. Ya'ni basseynimiz o'zi плюсовой, ya'ni plyus 30 gradus. Maza qilib cho'milsa bo'ladi, ya'ni pardan chiqib bitta tashlab. Bundan tashqari бильярдный stol, теннисный stol, hamma narsa bor. Farg'ona shaharlar biladi Amir dachani. Eng zo'r dachalardan bittasi shahardagi. Ya'ni oilaviy kelib dam olib, maza qilib o'rtoqlar bilan sutka dam olib ketsa bo'ladi. Qiziqarli narsa aytayim, 15 kishigacha kelib o'ynasa bo'ladi. Ya'ni dam olib 15 kishi dam olib ketsa bo'ladi. Yotoqxonalari ham yetarli. Ba'zi o'tiradigan joyi, ya'ni ovqatlanib o'tirgani joyi, televizor ko'rib, bitta shashlik, pashlik, пирожок, mirожок, osh, posh, hamma narsa qilsa bo'laveradi. Tayyor. Yana bitta qiziqarli narsa aytganda, basseynda suvi issiqqina. Mazza. Plyus 30 gradus. Maza qilib yuborasiz, aka. Amir dacha yangilandi, ya'ni обновленный versiyasi. Qishki sezon saunalari bilan birga. Bu tomonda qarang. So'rasa tashqarida o'tiraman siz. So'rasa зелёный zona, детский площадка sigacha bor. Yuqori qavatda ham o'tiradigan joylari. Ba'da o'sha mana parxona, sauna, ikkitadan душевой kabinasi. Parxonani bitta ko'rsating tog'alaringizga. Parxona, ikkitadan душевой kabina. Bunday qilib bitta odam siz boshingizga o'zi suv tushadi. Basseynga shunday chiqib kalla tashlayverasiz. Baqa kirasizda, qarang. Karaokeda ishlayverasiz. To'rtta odam maza qilib PlayStation o'ynaydi, katta televizor, hamma o'yinlari bor. Endi yotoqxonasini olib kirib ko'rsataman Amir dacha. Ikkita o'rtasi golf o'ynasa, ikkita o'rtasi bilyard o'ynasa, ikkitasi PlayStation, ikkitasi karaokeda ishlayveradi. Ikkitasi shashlik pishirsa, osh пирожок bo'lsa, bittasi neti kelib, golf maydoniga kelib, hech qaysi dachada yo'q. Golf o'ynasa bo'laveradi maza qilib. Bundan tashqari qaranglar. Ba'da yotoqxonasi bor. Oilaviy kelib, семейный kelsak, ba'da uch kishi yotsa bo'ladi. O'rtada душевой kabinasi. Душевой kabina, bu tomonda yotoqxona. 15 kishicha kelib oilaviy dam olib ketsa bo'ladi. Konditsioner, hamma sharoiti bor. Eng zo'r lyuks joylardan bittasi. Ekran telefon nomerlari, pastda akkauntlar turibdi. Amir dacha qishki sezonga o'tdi. Layk bosib, pastda akkauntlarga o'tib obuna bo'lamiz.